Bugun sizlar bilan yangi boshlovchilar uchun qanday gero sotib olish haqida maslahatlashib o'tamiz. Albatta tajribamni kelib chiqqan holda sizlarga quyidagicha maslahat berishim mumkin. Xo'p, geroylar kategoriyasi 5-taga bo'linadi. Xo'p. Mana ko'rishimiz mumkin. Tank, boyets, ubitsa, strelok, mag, poddeshka, ya'ni 6-ta ekan. 6-ta bo'linadi 6-taga. Xo'p, birinchi navbatda tank bilan juda ham o'ynashni yoqtiradigan bolalar, men sizlarga hozir shu 6-ta kategoriya bo'yicha o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda maslahat beraman. Albatta yangi boshlovchi o'yinchilar albatta dalni o'ynashni juda ham yoqtirishadi va ular ko'proq o'lmaslikka harakat qilganlar uchun dalni gerobildasi tavsiya etaman. Buning uchun bizada birinchi navbatda Lolitani tavsiya etaman. Videoda ham ajoyib tank, buni o'ziga xos shti va turli xil funksiyalari bor. Aslan stan geroylar hisoblanadi va dalni hisoblanadi. Kufra ham xuddi mana shu tanklar qatori kiradi. Buni stani juda ham kuchli va addranga mos keladi. Xo'p, bayets bilan o'ynashni xohlovchilar, albatta bayets geroy biznes hisoblanadi hammasi, lekin bularni orasida biznes bo'lgani bilan juda ham uron yuqori geroylar bor. Bular birinchisi Darius hisoblanadi va ikkinchisi Badan. Bunda badanda ham stat ham uron ko'pligi uchun juda ham ommabop hisoblanadi. Keyinchalik esa ubitsalarda o'ynashni xohlovchilar uchun ubitsa albatta boshidan oxirgacha let geroy bo'lmaydi bular. Esingizdan chiqarmang, o'yinni boshida yutib ketish uchun ubitsada o'ynashingiz mumkin. Let geroy yana oxirida uje adekalar kuchaygandan keyin ubitsalarni uncha ham uroni yordam bermaydi. Xo'p, bizlarga ikkitadan aytaman deganman. Birinchisi Karinani maslahat beraman sotib olishlaringizni, ikkinchisi Halka. Bular har qanday vaziyatda ham o'zini uronni berib o'ldirib qochib ketish xususiyatiga ega. Xo'p, va nihoyat Adikaga keldik. Adikada ko'p kishi o'ynashni xohlaydi. Bu dalni adikalarimiz juda ham ko'p, lekin ularni Granger uroni va kuch bermasligi bilan juda ham mashhur. Undan keyin esa mana ko'rsatilgandek Lekini tavsiya etaman. Va nihoyat Mag bu juda ham yuqori uron beradigan va o'yinni boshidan oxirigacha ritm ushlab turuvchi maglar hisoblanadi. Albatta yangi boshlovchilar uchun Chani juda ham yaxshi geroy. Uni ikki uzoqdan otishga mo'ljallangan va bizni geroy hisoblanmaydi. Ikkinchisi esa adetani sotib olishingiz shart emas. Buni o'zini rejim bor, o'shanda tekinga yutib olishingiz mumkin. Adetani o'rniga sizlarga qaysi edi? Adetani maslahat beraman. Juda ham yaxshi mas va kontrol bo'lmaydi. Oxirgi bo'limga keldik va nihoyat poddeshkada o'ynovchilar uchun albatta birinchi o'rinda Estes maslahat beraman. U komandani bir o'zi shuni qila olish qobiliyatiga va o'yinni oxirida juda ham foydali hisoblanadi. Ikkinchisi esa albatta Enzela. Enzela bu sizga minib oladigan geroy bo'lib, bu sizga ham o'zini mumkin ishlatgan payt skor dastaka uron va qo'shimcha beradi. Bugungi videomiz shu bilan tamom. Yoqqan bo'lsa lavhamiz klass bo'lishingizni so'rayman.